Gambitga sochingiz yo'q ko'rdi. Yulduz chizib hozir. Yo'q. Yo'q bo'lib qoldi. Hey! Nima bilan qo'yinglar bolalar? Hey, bu normal narsa emas, bu. Nechasini bunaqa qilishyapti shu yerda? Sizni sochingiz yo'q ko'rdi. Davlat, boshim og'riyapti. Omon aka. Nima? Gambitni mazasi bo'lmayapti. Yog'i, Qarang mana. Davlat, boshim og'riyapti. hazillashmay aldamayapsan. Meni kamerani chiqarib. Yo, realni. Maqsad men yo'qligini kelishib oldinglarmi? Yo, brat, sochidan qattiq yulib yubordi-da, shunga boshi og'riyapti. Sochidan yulsa boshi og'rimaydi-ku. Seryoznimi? Gambitga seryoznimi? Ham yulgan joyi bor, bilak ko'zim. Turing. Shoshmanglar do'stlar, nimadir bo'lyapti Gambitga. Normalmi hammasi? Bilak ko'zim og'riyapti. Ko'zingiz nimaga og'riydi? Boshim ham og'riyapti. Nima? Ko'zim o'tirib ketayotgandek bo'lyapti. Shoshmang, salom ko'ring. Gambitga, hammasi normal emasmi? Men mashina o'taman. Gambitga? Mana buni qarang. Ey, ko'zingizga nima qildi? Nima qilgan? Do'stlar, bu вообще normal narsa emas. Ichimda kimdir bordi, jigar. Aka qo'ying. Men qo'rqaman, klon qilib o'sha yerda. Shoshmang, nima bu? Klon Gambit sehrlab oldi boya yulduz bilan. Sochini yoqdi-yu, ko'rdingizmi? Bu hazil emas bu. Agar Gambit hazillashmayotgan bo'lsa, men to'g'risi Gambit hazillashadi deb o'yladim boshida. Chunki ko'zi ishiganda linza kiyib oldi.